Mana ko'chalarda ko'ryapmiz. Musulmonning xotini boshidan yuribdi. Musulmonning xotini ishton kiymasdan baldirini ochib yuribdi. Musulmonning qizi shim kiyib yuribdi. Musulmonning qizi g'ayri dinga o'xshab kiyinib yuribdi. Qani musulmonchilik? Qani etinglar? Yo shunday emasmi? Agar xotinki nomahram nazardur. Agar xotinki nomahram nazardur. Garchi ul shams val qamardur, ul mochahardur debdilar. Agar xotining deydi, nikohingdagi xotining ochiq sochiq boshyalang ishtonsiz begona erkaklarning ichida jalpanglab o'zini yashirmasdan yuradigan bo'lsa debdi. Agar u xotiningni go'zalligi quyosh bilan oydek bo'lsa ham u xotin eshakni urg'ochisidir degan ekanlar. Allohdan qo'rqaylik, tavba qilaylik. Bugundan hayotimizni yaxshi amallarga o'zgartiraylik birodarlar. Xudodan qo'rqish oson emas bu.